bir necha daqiqa shunday bo'ladi. Keyin yana razolat dunyosiga qaytadi. To'g'ri, yashashni bilganlar uchun hayot g'oyat go'zal ko'rinadi. Tabiat chiroyiga maftun bo'lgan Halimjon beixtiyor ajoyib ekan deb qo'ydi. Axtam uning kayfiyatini anglamay, ajablanib qarab qo'ydi-da, sovuq ohangda izoh berdi. Bu ajoyib joyda 3-4 kundan keyin kun issa, shunaqangi dodaxo'ja chimillar talashni boshlaydiki, chiqqan joyinga kirib ketishga ham tayyor bo'lib qolasan. Halimjonni go'zallik bag'ridan yulib olish uchun shu tarifning o'zi kifoya qildi. Shaharchaga yaqinlashganida yigit o'girilib, Fimaning qo'riqchisi ko'p emas, ikki odami bor. Atrofini qo'rg'on qilib o'rab olmagan. Kirib chiqish bemalol. Birga kiramizmi yo chetroqda poylaylikmi deb so'radi. Tarzan sherigi bilan ko'z urushtirib olgach, o'zimiz kiramiz. Yomon niyatda kelmadik. Ishni yaxshilik bilan bitirishimiz kerak dedi. Yigit ish yaxshilik bilan bitishi uchun ham ehtiyotkorlik kerak deb qo'yib, haydovchiga imladi. Haydovchi yigit bu ishorani anglab, yo'l o'nga burilgan joyda mashinani to'xtatdi. Yigit Fimaning uyiga qanday borishni tushuntirgach, ichkariga kirganlaringdan keyin biz narigi tomonga borib turamiz deb ogohlantirdi. Fima yashaydigan uy boshqalarinikidan farq qilmasdi. Bir tomoni tovuqxona, molxonadan iborat hovli, tosh devor bilan emas, yog'och panjaralar bilan o'ralgandi. Tovuqlarning ko'pligidan ko'ngilni aynitadigan hid anqib turardi. Bu joy qimorbozlar olamida durustgina mavqiga ega odamning qarorgohiga emas, o'rtaqol dehqonning tomorqasiga o'xshab ketardi. Kim kerak? Dedi sovuq ohangda. Salomatmisan, og'ayni? Dedi Axtam unga qo'l uzatib. Har holda kasal emasman. Yigit uning salomini javobsiz qoldirib, yana kim kerak deb so'radi. Fima kerak, dedi Tarzan unga o'tkir nigohini qadab. Yigit bu sovuq javobdan qoniqmay, nima ishlaring bor deb so'radi. Fimaga quyoshli O'zbekistonning qaynoq salomlarini olib kelganmiz. Bizning O'zbekistonimizda mehmonlar bunaqa kutib olinmaydi, dedi Axtam u tomon bir qadam qo'yib. Xo'jayiningga darrov kirib ayt, qaynoq salomimizni tez qabul qilmasa, sovib qoladi. Yigit to'xta, joyingdan jilma deganday qo'lini ko'tardi. Bu yer sening O'zbekistoning emas. Shu payt uy eshigi ochilib, past bo'yli, yelkasiga kulrang kamzul tashlab olgan, havo sovuq bo'lmasa-da, qo'liga oq qo'lqop kiyib olgan odam chiqib kelib, panjarali eshik oldida turganlarga it qarash bilan qaradi. Ustidagi kamzul titilib umrini yashab bo'lgan, kiyimlariga esa oq qo'lqoplari umuman yarashmagan edi. Ha, nodon, o'zbekistonliklarni chiroyli va muloyimlik bilan kutib olish kerakligini bilmaysanmi? Men ularning yurtiga borganimda boshlariga ko'tarishgan. Bezrayib turishingni qara, tentak, yo'lni bo'shat. Yigit chetga o'tdi. Tarzan bilan Axtam uy tomon yurishdi. Halimjon esa panjara yonida qoldi. Fima ularga peshvoz chiqmay turgan joyida kutdi. Tarzanning ko'rishmoq uchun uzatgan qo'li havoda qoldi. Fima uning salomiga javoban xuddi harbiylar kabi kaftini chekkasiga olib borib qo'yib taklif qildi. Nega keldilaring deb so'ramasa ham, ularning maqsadlarini bilish maqsadida savol nazari bilan bir-bir qaradi. Yaxshi niyat bilan keldik, dedi Tarzan bu qarashga javoban. O'zbekistonliklar sizni yaxshilik bilan eslashadi. Yaxshilik bilan eslashadi degin. Fimaning yuzida ayyorona jilmayish zohir bo'ldi. Yaxshilik bilan eslanadigan odamnikiga dabdaba bilan kelinadimi? Qora Toyota'laringni pistirmaga qo'yib keldilaringmi?